Kelisholmadingizmi? Siz ishonarasizmi? Siz iltimos etdim. Rahmat, menani. Shuncha sumkalarni tashlab keldingiz, bee'tibor bo'lmay shu qizimni sog'liq. Saxovatpesha insonlar ko'p aka. Ha, sizlar ko'rib turganlaringizdek, o'rtoqlar, bu pullar sizga tashlagan omonatlar. Xudo xohlasa, man ko'rib turganlaringizdek, Mehriniso qizimiz yana keldim. Yana ko'rib turganlaringizdek, xudo xohlasa, yana onasi aka, xudo xohlasa, ina bu mendan so'ragan 15 million so'm omonat. Bu xalqni puli bu. Oldingizmi? Xudo xohlasa, Toshkentdan nechanchi число bilet olib qo'ysizlar? 18-ini. 18 dekabr. Обед da ketamiz. Poyezdlar chiqajaklarimizdan o'shanda syomka etib tashlab turamiz. Xudo xohlasa, обязательно manga tashlab turing, inshaalloh. Ijtimoiy tarmoqlardan xalqimizga ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Qiynalib qoladigan yeringiz bo'ladigan bo'lsa, bir og'zim xalqqa aytamiz, xudo xohlasa, qarab turmaydilar, befarq bo'lmaydilar. Mehriniso, rahmat taqqa qizim. Rahmat. Xudo xohlasa. Allohim rozi bo'lsin. Молодец. Xudo xohlasa, juda ko'pchilik so'radi, keyin nov kasal bo'lganmi qiz deb. Dializ etacaklar. Buni qonini olib, filtrlab kuyacaklar. Organizmi zaharlanibdi. Zaharli zo'p bor bolamda. Tanina yayilib ketgan zaharlar o'smay qolgan, shu sababli qizim organizmini zahar yeb turibdi. Shu qonini filtrlab qaytadan o'zine quyadilar. Endi mani bolam qandli diabet, koma tushirmay eson omon. Shuncha shu sababli Toshkentga ketjakman. Bu yerdagilar koma tushirib qo'yaman, ya chiqadi komadan, ya chiqmay deb turibdi. Shu sababli. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Inshaalloh, duo qiling. Amin. Allohim dargohida qabul bo'lsin. Qilgan ehsonlaringiz birlaringizga mingni bersin. Ishlaringizni rivojini bersin. Rossiyada yurgan, musofirda yurgan opa singillarimiz, aka ukalarimizni Allohim o'z panohida asrasin. Milliy Payni ham aytib bering. Hı? Milliy Pay. Milliy Payni Allohim o'z panohida asrasin. Hamisha shu uylarini to'lib toshib, nov niyatlari bo'lsa ijobat bo'lsin. Shu bizadek nogironlarni siylab, shunday farzandimni davolanishi uchun shu mablag'larni tashlagan insonlar hammasini uyida to'ylab bo'laversin. Bizadek nogironlarni siylabdilar. Allohim jannatlar bilan siylag'ay. O'rnini ming ming etib to'ldiravergay. Amin. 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 O'rtoqlar, qadrdonlar. Bizlarga ishonganliklari uchun sizlarga kattakon rahmat. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Qilgan ehsonlaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Xudo xohlasa, nov kasal ekanliklarini eshitdingizlar. Unchalik xudo xohlasa, og'ir kasal emas. Inshaalloh oyoqqa turib ketadigan kasal. Lekin qizimizni ko'rdingiz, 19 yashar qizga o'xshaymi, o'rtoqlar? Yo'q, o'xshamaydi. Qadrdonlar, shuning uchun xudo xohlasa sizlar qo'llab-quvvatlaringizga kattakon rahmat. Sizlar sababli shu qizaloqchamiz xudo xohlasa inshaalloh oyoqqa turib, xudo xohlasa yaxshi yerlarga, zo'r yerlarga kelinchak bo'lib, xudo xohlasa inshaalloh to'ylarimdan ham bir yonda birgalikda turamiz xudo xohlasa. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Omonatni oldingizmi? Allohni oldim. Alloh rozi bo'lsin. Allohim dargohida qabul bo'lsin. Ilohi amin.